assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari yoki tasaodif fangi boshlab tomoshabinlari bugungi videoimiz ko'rib turganingizdek telefonda dollar qanchaligini bilishni o'rgataman xuddi avvalgi videomiz kabi bir xil bo'ladi faqat ilova boshqa bo'ladi biz videoni boshlaganimizcha siz kanalimizga obuna bo'lib videoga bir dona layk bosish esdan chiqmasin qani biz videoni boshladik bizga mana shu ilova kerak bo'ladi mana shu ilova ссылкаsini video описaнiияsiga yozib qoldiraman video описaniasiga kirib mana shu ilovani yuklab olishlaring mumkin qanda biz mana shu videoga ilovaga kiramiz ilovaga kirganimizda internet talab qilinadi internetga yoki wi fi ga ulanib olishlaring shart keyin mana bu yerga dollar qanchaligini xohlagan dollar summasini yozamiz va pastda o'zbek so'mimizga nisbatan qanchaligini ko'rsatib beradi biz mana bu yerga dollarni ustiga bosib mana yuz yo' 1 dollarni yozsak mana 1 dollar bizning so'mimizda o'n bir so'm 62 ikki tiyin mana 100 dollar 1 million bir ming oltmish bir so'm ellik besh tiyinga almashilmoqda ekan hozirgi ikki ming yigirma ikkinchi yil oltinchi oy yettinchi sanasi soat o'n ikki yigirma to'rt vaqtiga qaraganda xuddi mana shunday bo'lmoqda ekan valyuta bozorida mana shunday qilib bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi va keyingi videolarimizda uchrashguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling videomizga layk